To'g'ri notaga birinchi to'g'ri tushni, keyin emassan hali borsang manga yetishishim. Do, re, mi, fa, sol, la, sen bir maromida yetishni o'rganishing kerak. Help! Watch out! Marked a location. Beshtamiz aka, beshtamiz. O'zgardi hamma narsa, avval boshqacha edi. Qizlar hattoki bolalarga ijodimcha. Zamon Awesome. o'zgardimi yoki siz odamlar sotalar bo'lmasdi Awesome. eskicha bo'lganda ham qo'l nomus begona so'zlanga otaga baland gapirishni boshlagan, bizni zamirda bo'g'inlar otani e'zozlagan, hisob qo'yish bu zamonda jinoyatga aylandi. O'sha vaqtlarda bobom soqolni sunnat degan raqs degan narsa bordi. Uyg'on uyqudan erkak ayolni qizg'onmading, sani kimsan deb aytib dayus bo'lib o'zgalarga xotiningni ko'rsatding, ayol sanga mahram, bu yo'qmidi farosating? Mani o'rgatadi yana ko'rdim bu ko'chani, aql o'rgaturma, tanimayman o'zi sani, akalaring qani sizing yana.